Xabaringiz bor, joriy yilning 24-oktyabr sanasida mamlakatimizda muhim siyosiy jarayon, ya'ni prezidentlikka saylov bo'lib o'tadi. Ushbu saylov haqida yurtdoshlarimiz, yoshlar qanchalik ma'lumotga ega? Ayni mavzudagi savollarimizga ular qanday javob berishdi? Buni loyihamiz davomida bilib olasiz. O'zbekiston Respublikasidagi bu yilgi saylovlar qaysi sanada o'tkaziladi? 24-sentyabrga menimcha. Oktyabrga. 24-oktyabrga. 24-dami? Oktyabr? Oktyabr. 24-oktyabrda. 24-oktyabr. 24-oktyabrmi? 24-oktyabr. 24-oktyabr. 24-oktyabrda. 24-oktyabr. To'g'ri javob berdingiz. 21-da. Qaysi oy? Mana oktyabrda. 24-oktyabr.